qo'limda 2019 yil 3 mayda prezident tomonidan imzolangan iqtidorli yoshlarni aniqlash va yuqori malakali kadrlarni tayyorlashning uzluksiz tizimini tashkil etish chora tadbirlari to'g'risidagi qaror huquqiy kuchga ega hujjatda ta'lim takomili jamiyat rivoji umuman inson qadri uchun muhim bo'lgan masalalar ijroga qaratilganki unga mas'ullar belgilangan vazifani bajarishlari shart biroq chekka bir qishloq maktabi o'qituvchisi prezident qarorida ko'rsatilgan imtiyozdan mahrum bo'lib kelayotgan edi qachonki ishga xo'jaobod tumani adliya bo'limi aralashmagunicha prezident qarorining tegishli bandlarida o'quvchilik davrida xalqaro olimpiadalar g'oliblari bo'lgan o'qituvchilar lavozim maoshlariga har oy bir yuz ellik foiz asosiy olimpiadalar respublika bosqichini ishg'ol qilganlarga esa ish, yuz foizlik ustama pullari qo'shib to'lanishi ko'rsatib qo'yilgan ammo shartga ko'ra olimpiada oliy ma'lumot mutaxassisligi va pedagoglik ayni bir xil fan yo'nalishida bo'lishi kerak gap shundaki andijon viloyati xo'jaobod tumanidagi yigirma yettinchi maktabning oliy toifali ona tili va adabiyoti fani o'qituvchisi respublika fan olimpiadasi g'olibi xolmurodjon soyibjonov prezident qarorida ko'rsatilgan ushbu imtiyoz berilmayotganidan norozi bo'lib adliya organlariga murojaat qiladi ungacha bir qancha eshiklar yuziga yopilgani ovorau sarson bo'lgani rost xalq ta'limi vazirligiga ariza bilan chiqdik oradan ikki uch oy vaqt o'tgandan keyin tuman bo'limiga xalq ta'lim bo'limiga murojaat qildik bir oydan keyin keling ikki oydan keyin keling uch to'rt marta borildi u orada bir ikki yil vaqt ham o'tib ketdi unda ham natija bo'lmagandan keyin xo'jaobod tumani adliya bo'limiga ariza bilan murojaat qildik va qarorni ijrosini ta'minlashdi ular katta yordam qilishdi qarorga <laughs> ko'ra <laughs> endi pensiya yoshiga yetguningizcha har <laughs> oy <laughs> oyligingizga yuz foiz ustama qo'shib olarkansizmi shunda qirq olti nol uch qaroriga ko'ra o'qituvchi lavozimda ishlab ekanmiz har oy yuz foiz ustama to'lab belgilangan albatta pensiya yoshiga yetgunga qadar murojaatchiga qaror kuchga kirgan kundan boshlab har oylik maoshiga yuz foizdan ustama puli hisoblab jami oltmish milliondan ziyod mablag' undirib berildi xolmurodjon soibjonov singari pedagoglar viloyatlarda barmoq bilan sanoqli chunki hamma ham olimpiada fani yo'nalishi <laughs> bo'yicha o'qituvchilikdan boravermaydi qanchasi katta foyda keltiradigan takliflarni tanladi serdaromad sohalardan ketdi noyob bilim sandig'ini yosh avlod kamoli uchun ochish esa fidoylikdan boshqa narsa emas prezident qarorida ko'rsatilgan rag'bat ana shunday kamsonli pedagoglarga motivatsiya berish ular kabi izdoshlarni tarbiyalash ekanligini ta'limga mas'ullar tushunib yetganlari yaxshi bo'ldi ish sudgacha bormadi